Hurmatli obunachilarimiz, bizni muntazam kuzatib kelayotgan aka-ukalarimiz, hurmatli sirdaryoliklar, yonimda turgan akamda fevral oyini boshlarida bir oylar muqaddam yana bola biyasi yo'qolgan. Biyan rangi o'zingiz aytoring. Biyan rangi qizil to'riq, qashqasi bor, orqa o'ng sonida oti taqasining ichiga 5 yulduz joylangan. O'sha yulduz birga toyi bilan birga. Ha, toyi bilan birga yo'q. Toyining qashqasi katta surnay qashqa. Erkak urg'ochi toyi. Urg'ochi toyi. Biyani bo'yi 1.60 lar, toyi 1 yosh. 1 metrdan ziyodroq toyi hozir kunda. Urg'ochi. O'shanga ko'rganlar yo bilganlar bo'lsa, aytsalaringiz joyini va boshqasini suyunchisi bor aka 1 million. Telefon nomerlar 99lik 472-67-98 Mirzobod tuman ichki ishlariga ham xabar bersangiz bo'ladi. Mirzoboddan chiqib ketgan u. Ha, Mirzobod tumanidan chiqib ketgan Sirdaryo viloyati Mirzobod tumanidan Bog'iston mahallasidan chiqib ketgan. Agar ko'rganlar bo'lsa, bilganlar bo'lsa, eshitganlar bo'lsa, yuqorida ta'kidlangan telefon nomeriga qo'ng'iroq qilsangiz, suyunchisi bor aytishadi. Albatta suyunchisi bor. Xudo xolasa rozi qilamiz. Savob uchun ham ko'rganlar bo'lsa, xabar qilib yuborsangiz yaxshi bo'lardi azizlar.